Assalomu alaykum, yaqinlarim, mana sizlar uchun zo'r lokatsiyada Toshkent shahar Sergeli rayon Jaloyiq mahallasi Dilkash 3-chi tor ko'chadan 4 soti общий 5 xona ekan. Oshxonasi addinni, ikkitalab sanuzel xonalari hozir bir chekkadan ko'rsatamiz. Ko'ringlar, mana zo'r lokatsiyada bu yerda ham ko'cha bor. Bu yerda ham ko'chasi bor, mana xonadonimiz. Kundan kunga butlar narxlari oshib ketyapti. Olib qolinglar, kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Boshidan startovi narxini ham aytaman. Nega deganda juda arzonligi uchun. 4 soti 5 xona hamma lokatsiyalari ham, kommunikatsiyalari ham zo'r. Gaz, svet, suv hujjatlari yaxshi joy. Mana oldida anhori ham bor. Startovi narxini 130 ming deyishyapti. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Zo'r narx. Nimagaki botla kundan kunga oshib ketyapti. Yuringlar, ko'rsatamiz. Toshkent shahar, Sergeli, mundoq Qumariq aeroportdan ham kirib kelsanglar bo'ladi. Bu yerdan yangi mostdan ham kirib kelsanglar bo'ladi. Yangi mostgacha 1 km. Bu yerda Qumariq aeroporti yo'ligacha ham 1 km. Zo'r lokatsiya. Mana oldida reshotkalarda bog'lari bor. Akvariumlar qo'yilgan. Fasadining o'zi bir 20 metr. Bemalol 2-3 ta oila yashasa bo'ladi. Yuring. Bir chekkadan ko'rsatamiz. Mana eshiklari yangi, so'qillarigacha mana kafellarni zo'ridan qildirganlar. Bu yerlarni travintingga tayyorlab qo'yilgan. Hovli ham qaranglar, qanaqa faiz barakali, salqin, muzdekkina, balangina, bemalol forani ham olib kirib qo'ysanglar bo'ladi. Podvollarigacha bor ekan. Ko'p so'raysizlar, podvoli bo'lsin. Sex qilishga sharoit bo'lsin deb. Mana sizlar uchun zo'r lokatsiyadagi joy. Bemalol past taraflarga yana 2-3 ta xonalarimdan qurib olsanglar bo'ladi. Nimagaki bu yerda insonlari zo'r bu mahallaning insonlari. Nimagaki men bu yerga yaqin turaman. Mana qimmatbaho daraxti ham bonusiga tashab ketaman shu yerda olgan odamga deyaptilar. Ana sizlarga qanaqa zo'r. Bu yerda hozir 5 ta xona tashqarida kirinchi operatorim mana. Nanay, nanay dedi, mana yevro oshxona. Nimaga yevro deganda ham choy ichib o'tirasiz, ham mana bemalol shu yerda oshxonada choy tayyorlab olasiz. Kelin choydan qo'yib yubordi desanglar bo'ldi mana. Kelinlar olib shunaqa joylarda mazza qilib yashashlar nasib aylasin. Iminni sizga uy qidiryapsizmisiz? Sizga nasib aylasin. Bundan ziyodasi nasib aylasin. Bitta amin deb kommentariya yozib ani Telegramda kontaktlarga tarqatib yuboringlar. Hammaga nasib aylasin. Ne, qaranglar qanaqa barakali uy. Daraxtlari hosilni berib yotibdi. U bodommi? Nima u? Qarang. Fayzulloh bodomga o'xshaydi. O'rtasida bodom. Zo'r. Bu yerda mana sanuzel xonasi, kafellab, eshik romlarni qo'yib, zo'r. Azgina kiravurishda qolgan ekan, ichkarilar mana bitgan. Olib qolinglar. Bu bitta sanuzel xonasi mana ikkinchi tashqaridagi sanuzel xona общий birni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bor endi. Mana bu yerda mana tovuq xonalarigacha bor. Mana zo'r. Gaplashsanglar mana shu tovuqlarni ham tashib ketildi. Har kuni 5-6 ta tuxum bor. Tovuq oygin tuxum beradi dedi-yu. Mana shunaqa joy. Mana tegi podvol ekan. Shu yerda oxirigacha podvol bemalol zinalarini yana kovlab pastlarga tushirib yuborsanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar, yuring, ichkarilarni ham bir ko'rsatinglar operator. Zo'r, menga yoqyapti. Olib qolinglar. Startovi narx 130 ming, savdolashinglar. O'tib beraman deyaptilar. Kami bor. Haydot 130 ming deb turib olmayman. Har xil variantlarni berishsin. Men ham ikkitalab uy joy olishim kerak ikkita o'g'limga deyaptilar. Qarang mana hol bo'ldi, kiraverish. Shundoq holdan chap qo'lga kirsak, pashti bir 10 metrga 4,5 metrlik katta zal. Potoloklarni qaranglar, yulduzlarni kim ko'rdi? Qaranglar. Yulduzlar nima deyapti? Kim nimani tushundi? Generalskiy yulduzlarmi? Olib qolinglar, olib qolinglar. Bu yerdan o'tsanglar mana yotoqxona kattalar uchun. Zo'r tashqariga qaragan romlari mana plastiklar qo'yilgan. Yaxshi remontlari yashasa bo'ladi. Mana bu yerda addemni yana xona choy ichadigan xona qilib qo'yasizlarmi? Yo'q, bir
suhbatlashadigan, mehmon kutib oladigan joy. Yana bu yerda yotoqxonamiz kattagina. Qaraylar bir 4,5 metrga 6, 5,5 6 metrli xona. Pollari taxta ekan. Tegida podvoli ham bor ekan. İçkaridan açılırken. Bir yada yine bir farzantlarımız için yatakhanı. Opçi 5 ta khanası var. Yani yarıkkını, balangını, zor, keliyle, gepleşiyle, pasta yegesini, nomeri. Sıla diyeyim şuna ki üy cahili bosa, satmak için misle, kanan kılıp satıyla, baneri asıp koyup, kıyın alıp, ertelap dursayla, baneri şamal çişir varken, yine asıp koy. Tim böyle, buralarının nomerlerinin devaliyle asıp koyup, uzizi, uyizi, uzizi satami kimledir arkali, nyankal arkali satı aslamı, ondan göre bize alakaya çıkıyla, uzizi nomerizi koyup yer ama uzizi satayım. Qancha pul bo'lsa o'zingiz cho'n cho'zga solib qo'ying, beminnat. Kerakmi shunaqa beminnat xizmat? Mana, o'zbekim uylari. Shaxsan o'zim borib, komandam bilan syomka qilib beraman. Tez bu xonadonni baraka qilinglar, olib qolinglar, savdolashinglar. Sog' bo'ling, yaqin. Men ketdim keyingisiga.